Hurmatli foydalanuvchilar, Telegram messenjerida hozirda Telegram Premium xizmatlari orqali akkauntni qo'lga olish yoki zararli havolalar orqali firibgarlik holatlari kuzatilmoqda. Ushbu xabarlar quyidagicha bo'lishi mumkin. Premium xizmatni faollashtirish uchun ushbu havolani bosing. Akkauntingiz maxfiyligi buzildi, qayta tiklash uchun tasdiqlashni bosing. Premium xususiyatlardan foydalanish uchun kodni kiriting. Bunday xabarlarga javob bermang va havolalarni ochmang. Telegram hech qachon sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni so'ramaydi yoki tasdiqlashni talab qilmaydi. Firibgarlikdan himoya qilish uchun quyidagilarni amalga oshiring. Noma'lum havolalarni ochmang va begona akkauntlardan kelgan so'rovlarni qabul qilmang. Shubhali xabarlarni darhol spam deb belgilang va foydalanuvchini bloklang. Ehtiyot bo'ling. O'z akkauntingizni himoya qiling.